Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot universiteti teri va tana uzvi kasalliklari kafedrasi assistenti Ahmedov Shavkat Qurbonaliyevichman. Bugun sizlarga terining sil kasalligi haqidagi video ma'ruzamni o'qib bermoqchiman. Terining sil kasalligi yoki teri tuberkulyozi etiologiyasi. Sil mikobakteriyasi tomonidan chaqiriladi. Uni 1882 yılda nemis olimi Robert Koch topgan. Odamlar uchun patogen bo'lib 3 xil sil mikobakteriyasi hisoblanadi. Birinchisi odam tipi, ikkinchisi ho'kiz tipi, uchinchisi qushlar tipi. Patogenezi. Sog'lom teri sil qo'zg'atuvchisi uchun noqulay muhitga ega bo'lib, faqat quyidagi hollarda u kasallik chaqiradi. Ya'ni sog'lom odam terisi sil mikobakteriyasi uchun noqulay hisoblanadi. Quyida keltirilgan sabablar mavjud bo'lganda sil mikobakteriyasi terida kasallik keltirib chiqaradi. Bular quyidagilar: gormonal disfunksiyalar, asab sistemasi faoliyati buzilishlari, vitaminlar disbalanslari, suv mineral almashinuv buzilishi, qon tomir buzilishlari. Teriga sil mikobakteriyasi egzogen va endogen yo'llar bilan kirishi mumkin. Egzogen yo'l. Egzogen yo'l bilan kirganda sil mikobakteriyasi teriga yoriqlar va shilinishlar, mikrotravmalar orqali kasal odamdan sog'lom odamga yuqishi mumkin yoki biron bir predmet orqali to'g'ridan to'g'ri teriga tushadi. Endogen yo'l. Bunda bu yo'l bilan kirganda esa boshqa a'zolarida avvaldan mavjud bo'lgan sil o'choqlari, masalan, o'pka sili, suyaklar sili, jinsiy a'zolar sili birlamchi o'choq bo'lishi kerak. O'sha o'choqdan, sil o'choqlaridan teriga limfagen yoki gematogen tarzda sil mikobakteriyalari o'tadi. Bu metastatik tarqalish bo'lib, terining tarqalgan miliar sili va tarqalgan sil balchankasiga olib kelishi mumkin. Teri silining klassifikatsiyasi. Teri sili ikki xil, ikkita katta guruhga bo'linadi. Bu birinchisi lokalizatsiyalashgan yoki va disseminatsiyalashgan. Ya'ni ikkita turga bo'linadi: lokalizatsiyalangan va disseminatsiyalangan. Lokalizatsiyalangan turining o'zining to'rtta turi bor. Bu birinchisi sil valchankasi yoki sil yugurugi ham deyiladi. Ikkinchisi so'gallı va yaralı teri sili. Üçüncüsü skrofula derma, törtüncüsü bazenin induratif eritemiyası. Disseminasyalaşken türünün ise üçte türü var. Bu terinin miliar sili, terinin papula nekrotik sili ve tilla kazuvçular temratkisi. Sil valçankası. Terinin lipoid sili ham deyilip en köp uçraydigan şakli bolup, sürünkali ve sekin keçip tokumalarının yemirilişi bilen karakterlenir. Kasallik asosan bolalik davrida boshlanib, yillab davom etadi va bir umrga saqlanib qolishi mumkin. Sil valchankasi ko'pincha yuzda va asosan burunda 80% hollarda, yanoqlarda, yuqori labda, bo'yinda, tanada, oyoq qo'llarda va shilliq qavatlarda 70% holatda joylashadi. Sil valchankasi bilan og'rigan bemorlarning 5-10% o'pka sili, 5-20% boshqa a'zolarning sili kuzatiladi. Bu rasmlarga e'tibor beringizlar. Mana shu rasmda haqiqatan ham yuzda uchraydigan, ya'ni sil valchankasi tasvirlangan. Sil valchankasi degan so'zga aniqlik kiritamiz. Bu valchanka so'zining o'zi bo'ri g'ajigan yoki bo'ri yuzi, bo'ri g'ajigan degan ma'noni berar ekan. Mana yuzi xuddi shunaqa ahvolga kelib qoladi bemor. Bu rasmda ham sil valchankasi ko'rsatib o'tilgan. Kasallanish infeksiyaning limfagen va gematogen yuqishi orqali yuzaga keladi. Kasallik o'lchami to'g'nag'ich boshidan to nuqotdek keladigan balla qizg'ish rangli, yumshoq xamirsimon konsistensiyali, silliq, yaltiroq yuzali va keyinchalik qitqilanuvchi do'mboq, lipoma hosil bo'lishidan boshlanadi. Lipomalar odatda guruh-guruh bo'lib joylashadi. Dastlab alohida bo'lib, so'ng bir-biriga qo'shiladi va ularning periferiyasida doimo dimlanishli giperemiyalangan zona kuzatiladi. Bu quyida ko'rsatilgan rasmlarda sil valchankasining yuzda joylashishi va olma jelisi simptomi ko'rsatilgan. Bu olma jelisi haqida keyinroq gapirib o'tamiz.
Elastik ve biriktiruvchi to'qimaning halok bo'lishidan hosil bo'lgan yumshoq qamirsimon konsistensiyali lipoma shunday holatga keladiki, unga tugmasimon zondni bosganimizda u osongina to'qimaga chuqur kirib ketadi va chuqurcha hosil bo'lib, o'sha chuqurcha uzoq vaqt saqlanib qoladi va buni Pospilovning zond simptomi deyiladi. Buyum oynachasi bilan bosganimizda o'sha lipomaga kengaygan kapillyarlardan qonning atrofga siqilib chiqishi natijasida o'choq qonsizlanadi va shikastlangan to'qima sarg'ish qo'ng'ir tusga kiradi. Xuddi olma jelesi rangiga kiradi. Shuning uchun ham buni olma jelesi simptomi deyiladi. Mana buyum oynachasi bilan bosganda oynani buyum oynachasining tagidan sarg'ish qo'ng'ir rang ko'rinib turibdi. Bu olma jelesi simptomi deyiladi. Bu simptom, bu mana bitta orqaga qaytsak, orqadagi slaydimizda ham olma jelesi simptomini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda yaqqol tasvirlangan olma jelesi simptomi, ya'ni buyum oynachasini lipomaga bosamiz. Bosganda biz oyna orqali ko'ramiz. Ya'ni buyum oynachasi orqali ko'ramizki, o'sha bosilgan joydagi qon tomirlarining siqilishi hisobida qonsizlanib, xuddi sarg'ish qo'ng'ir olma jelesining rangiga o'xshagan holat kuzatiladi. Bu yerda ham mana olma jelesi simptomini ko'ryapmiz. Do'mboqlar asta-sekin qo'shiladi, noto'g'ri shaklli plakchalarni va o'smasimon o'choqlarni hosil qiladi. Sil infiltratining quruq hal bo'lishida chandiqlar atrofiga hosil bo'ladi. Lipomaning o'rnida hosil bo'lgan chandiqlar ko'pincha yassi, nozik, yaltiroq bo'lib, papiros qog'ozini eslatadi. Chandiqli atrofiya yoki yaxshi shakllangan chandiq ustida yana yangi sil do'mboqlari hosil bo'ladi va bu sil valchankasi uchun patognomik belgi bo'lib hisoblanadi. Sil valchankasining bir necha turlari mavjud bo'lib, yuqorida biz ta'riflab o'tgan turi bu yassi sil yugurigi deb ataladi. Ya'ni lupus planus deyiladi. Lupus planus dog'li va do'mboqli turlari tafovut etiladi. Dog'li turida lipomalarda hosil bo'lgan plakchalar teri sathidan ko'tarilmaydi. Do'mboqli turida lipomalar plakchalar ustida do'mboqsimon chegaralangan qalinlashish ko'rinishida joylashadi. Ikkinchisi lupus tumidus, ya'ni kichik qo'shilgan do'mboqlarning konglomerati hisoblanib, yumshoq konsistensiyali o'smasimon hosiladir. Quloq chanoqlari va burun uchida joylashadi. Lupus squamosus, lupus o'choqdan shoxlanuvchi qavatning siyraklashishi hisobiga ifodalangan plastinkasimon qipiqlanish kuzatiladi. Lupus hipertrophicus verrucosum, lipomaning yuzasida so'galsimon hosilani eslatuvchi ko'plab giperkeratotik papillomatoz o'simtalar kuzatiladi. Lupus exulteranus, valchanka o'chog'ining keng qamrovli yaralanishidir. Yaralar yuzaki, nozik va yumshoq qirg'oqli bo'lib, tubi iflos kulrang so'galsimon granulyatsiya bilan qoplangan bo'ladi va osongina qonashga moyil bo'ladi. Lupus mutilans, bunda destruktiv yaralı jarayonlar, tog'aylar, suyaklar va bo'g'imlarni ham qamrab oladi va mutilyatsiya, fibroz, kiloid chandiqlar hosil bo'ladi. Burun, quloq suprasi, barmoqlar, qovoq va oyoq qo'llar o'z qiyofasini yo'qotadi. Burun to'sig'i tog'ayi buzilishi natijasida u qisqaradi va o'tkirlashadi va qush tumshug'ini eslatadi. Shuningdek, qovoq teskarilanishi, og'iz teshigi torayishi, quloq yumshog'i va chig'anog'i deformatsiyalanishi bemor qiyofasini buzib qo'yadi. Lupus vulgaris trizeformis, shoxlanish jarayonining buzilishi natijasida oson qiqlanish kuzatiladi. Lupus vulgaris psoriasiformis, bunda qipiqlar kumushsimon oqish tusida bo'lib, xuddi psoriasdagi kumushsimon oqish qipiqlarga o'xshab ketadi. Lupus vulgaris serpiginosus, lipomalar markazida chandiqli atrofiya hosil qilib tugagandan so'ng, uning periferiyasida va eski chandiqlar o'rnida yana yangidan lipomalar paydo bo'ladi. Sil valchankasi ko'pincha saramas, limfangit, piogen jarayonlar va teri raki bilan asoratlanishi mumkin. Bunda lupus karsinoma deyiladi. Teri raki, teri sili bilan uzoq vaqt kasallangan bemorlarda asosan yuz sohasida paydo bo'ladi. Diagnostikasi: kasallikning klinik belgilariga, lipomaning xususiyatlariga, olma jelesi, zond simptomlari, lokalizatsiyasi, kasallikni kechishi va o'rnida qoldirgan chandiqli xarakterlarga e'tibor beriladi. Diagnostikasi: do'mboqli sifilis,
bunun bağlı sifilis, maxaonun tuberküloid forması, teri leşmaniyozun tuberküloid forması, aktinomikoz, kızıl yugurukun diskoid forması bilen takaslaş gerek. Davolash, vitamin D2, 30 mingdan 100 ming yedinizdagi va ptivazit 300-500 mg'dan kuniga 3 mahal kursovoy dozasi 100-200 gramgacha streptomitsin 500 mg'dan 1 gramgacha sutkasiga beriladi va kursiga 100 gram. O'smasimon papillomatoz, sugalli va yarali turida rentgenoterapiya o'tkaziladi. Mahalliy davolash patologik o'zgargan to'qimani yemirishga qaratiladi va bu maqsadda 10-20-50% pirragol mazlari, 3% mishak pastasi, 30% rizarsin pastasi, suyuq azot ishlatiladi. Shilliq qavatlaridagi lipomalar sut kislotaning 50% eritmasi va piasit bilan kuydiriladi. Juda og'ir holatlarda jarrohlik amaliyoti va rentgenoterapiya ham tavsiya etiladi. Skrofuloderma yoki kollektiv tuberkulyoz. Asosan bolalik va o'smirlik davrida kuzatiluvchi teri silining eng ko'p tarqalgan formasidir. Birlamchi skrofuloderma bu terining xohlagan sohasida kuzatilib, asosan sil mikobakteriyasining teriga gematogen yo'l bilan tushishdan rivojlanadi. Ko'pincha yakka holda shikastlanish kuzatiladi. Ikkilamchi skrofuloderma avvaldan shikastlangan sil o'choqlaridan limfa tugunlari, bo'g'imlar va suyaklardan mikobakteriyaning teriga o'tishidan kelib chiqadi. Bunda teri va teri osti yoq qavatida chuqur joylashgan zich, avvalsimon shaklli, biroz og'riqli, binafsha qizg'ish rangli tugunlar hosil bo'lib, keyinchalik ular bir-biriga qo'shiladi va g'adir-budur konglomeratlar hosil bo'ladi. Yemiriladi, absetslanadi, fistula va yaralar hosil qiladi. Yaralar yuzaki, noto'g'ri shaklli, yumshoq, silliq, ko'kish rangli granulyatsiya bilan qoplangan bo'lib, tvaroksimon yemirilish massasi aniqlanadi. Ularning bitishidan tipik tortilgan, notekis, ko'priksimon so'rg'ichlari bo'lgan qiyofasizlantiruvchi chandiqlar hosil bo'ladi. Asosiy lokalizatsiyasi bo'yin, jag' osti, jag' usti, qo'ltiq osti va bo'g'imlar atrofida hisoblanadi. Mana quyida keltirilgan rasmlarda terining kollektiv tuberkulyozi yoki skrofulodermaning lokalizatsiyalari ko'rsatilgan. Mana skrofulodermadagi yuqorida aytgan qiyofasizlantiruvchi chandiq. Mana skrofuloderma jag' osti sohasida joylashgan. Diagnostikasi. Klinikası, pirki reaksiyası, anamnezi, klinika rentgenografik tekshiruvlarga asoslanadi. DEF diagnostikasida sifilitik gummalardan farqlash kerak. Aktinomikozni gummas tugunini shaklidan farqlash kerak. Surunkali yaralı piyodermiyalardan farqlash kerak. Bazenning induratif eritemasidan farqlash kerak. Sifilitik gummalarda markazidan yemiriladi. Zich infiltratli hoshiya bilan o'ralgan kratersimon yaralar hosil bo'ladi. Ko'pincha serologik reaksiyalar musbat bo'ladi va biaxinol ta'sirida regressiyaga uchraydi. Gummaz tugunli aktinomikoz bo'yin va jag' osti sohasida uchrab, zich konsistensiyali, yirik yarim sharsimon tugunlar hosil bo'lishi bilan xarakterlanadi. Ularning qo'shilishidan yog'ochsimon qattiqlikdagi yoyilgan infiltrat hosil bo'ladi. Markazida yumshoqlik bo'lib, oqmali teshik paydo bo'ladi. Surunkali yaralı piyodermiya asosan kattalarda kuzatilib, yuzaki va chuqur piyodermitlar polimorfizmi kuzatiladi. Limfa tugunlari zararlanmaydi va yara atrofida yaqqol yallig'lanish reaksiyasi kuzatiladi. Endi terining sugalli tuberkulyozi. Asosan kattalarda uchraydi. Erkaklar ko'proq og'rishadi. Bu kasallik tuberkulyoz bilan kasallanib o'lgan bemorlar bilan aktiv kontaktda ish olib boruvchi mutaxassislar, veterinarlar, patanatomlar, qassoblar yoki silning aktiv formalari bilan og'riyotgan bemorlarga xizmat ko'rsatuvchilar, ya'ni tibbiy xodimlar orasida ko'p uchraydi. Do'mboq o'saverib, yassi zich plakchaga aylanadi va yuzasida sugalsimon hosila va ko'plab mug'iz qatlamlari joylashadi. Mana sugalsimon terining sugalsimon tuberkulyozi sili rasmlarda ko'rsatilgan bu yerda hosil bo'lgan hosilalar, ya'ni o'sish xuddi sugalga o'xshab gipertrofik teri sathidan yaqqol ancha ko'tarilib turishi bilan xarakterli. Shikastlanish asosan qo'l ustida va barmoqlarda, kam hollarda esa oyoqlarda kuzatilib, bunda zich o'lchami yirik no'xatdek qizg'ish ko'kimtir rangli do'mboq hosil bo'lishi bilan boshlanadi va bu murda do'mbog'i deb ataladi. Terining sugalli tuberkulyozi mana bu rasmda yaqqol tasvirlangan, ya'ni bo'yin atrofida. Patologik o'choqda 3 ta zona tafovut etiladi.
periferiyasida binafsha qizg'ish rangli kamtiklik, o'rtasida so'gal-somon zich do'nglik, yoriqlar, po'stloqlar, markazida g'adir-budur yuzali notekis tubli atrofik uchastka. O'choqlar chandiqlanish bilan yakunlanadi. Jarayonga ko'pincha limfa tugunlari va limfa tomirlari qo'shiladi. So'gal-somon hosilaga yon tarafidan bosganimizda yoriqlardan epidermis osti mikroabsislardan yiring ajraladi. Mana patologik o'choqdagi uchta zonani yana takrorlab o'tamiz. Demak, markazda g'adir budur yuzali notekis tubli atrofiya, demak o'rtada so'gal-somon zich do'ngliklar, yoriqlar, po'stloqlar va periferiyada binafsha qizg'ish rangli kamtik. Asosiy o'choqning periferiyasida yangi tugunlar va plakchalar hosil bo'lib, asta-sekin bir-biri bilan qo'shila boshlaydi. Jarayon hal bo'lgandan so'ng uning o'rnida chandiqli atrofiya qoladi. Bu sohalarda sil valchankasidan farq qilib, yangi elementlar hosil bo'lmaydi. Bemorlarning umumiy ahvoli qoniqarli bo'lib, tuberkulin sinamasi 80-96,3 foiz hollarda musbat bo'ladi. Davolash, spesifik davolashdan tashqari, o'choqni o'tkir qoshiqcha bilan qirish, diatermakoagulyatsiya, rentgen radioterapiya o'tkaziladi. Teri va shilliq qavatlarining yaralı tuberkulyozi. Sinonimlari: terining milyarsili, ikkilamchi sil yarasi. Bu ichki organlarda silning aktiv formalari bo'lgan bemorlarda kuzatiladi va kam uchraydigan holat hisoblanadi. Kasallik rivojlanishi autoinokulyatsiya bilan bog'liq bo'ladi. Kasallik asosan tabiiy teshiklar atrofida, yuqoridagi rasmda ham ko'rsatilgan tabiiy teshiklar atrofida, bu yerdagi rasmlarda ham ko'rinib turibdi. Terining shilliq qavatlarga o'tish joylarida, ya'ni og'iz atrofi, burun, anus, o'lat boshchasida joylashadi. Bu bemorlarda mikobakteriyalar balg'am, siydik bilan ajralib, terisiga yoki shilliq qavatiga inokulyatsiyalanadi. Odatda sarg'ish qizg'ish tugunchalar hosil bo'lib, tezda pustulaga aylanadi, yoriladi va bir-biriga qo'shilib, yiringli ajralma bilan qoplangan notekis, donador tubli, yumshoq, yirtilgan qirg'oqli hosillar paydo bo'ladi. Mana yaralı tuberkulyoz. Yaralarning tubida va atrofida yana yangidan sarg'imtir rangli kaziyozsil dumboqlari, ya'ni trel donachalari hosil bo'ladi. Va ular hisobiga shikastlanish o'chog'i chuqurlashadi, tarqaladi. Yaralar kuchli og'riqli bo'lib, og'iz atrofida bo'lsa yutishni qiyinlashtiradi. Anus atrofida bo'lsa defekatsiya og'riqli bo'ladi. Bakteriyoskopik tekshirilganda o'choqdan ko'p miqdorda sil mikobakteriyalari topiladi. Immunogenezning keskin susayishi va anergiya holati hisobiga bunday bemorlarda tuberkulin sinamasi manfiy bo'ladi. Mana bu quyida ko'rsatilgan rasmlarda trel donachalari ko'rsatib o'tilgan, bu aynan yaralı teri tuberkuloziga xosdir. Diagnostikasi: klinik kartinasi, ichki a'zolardagi silning aktiv formalari borligi, trel donachalari, kuchli og'riq xosligi sil mikobakteriyasining topilishiga asoslanadi. Differensial diagnostikasi quyidagi kasalliklarda o'tkaziladi: ikkilamchi zahimdagi yaralı sifilitlar bilan. Bunda yaralar tubi va qirg'oqlari zich, ajralmada oq treponemalar borligi, serologik reaksiyalar musbatligi hisobga olinadi. Uchlamchi zahimdagi do'mboqlar. Bunda do'mboqlar yumaloq shaklli, hoshiyasimon qirg'oqli, og'riqsiz, chuqur yaralarni hosil qiladi. Sil valchankasining yaralangan formasidan. Bunda zont va olma jeli simptomlari musbat bo'ladi. Tuberkulin sinamalari musbat va umumiy ahvoli yaxshi bo'ladi. Yumshoq shankirdagi yaralardan. Yumshoq shankirdagi yaralar o'tkir kechadi. Ko'p miqdorda yiringli ajralib turadi. Kam hollarda bubon kuzatiladi. Ya'ni deganlar limfa tugunining kattalashishi. Laboratuvar tekshiruvda Dupuy-Unna Peterson Streptobacillus topiladi. Bazinning induktiv eritemasi. Asosan 16-40 yoshdagi ayollar kasallanishadi. Ularda silning ma'lum bir formasi mavjud bo'ladi. O'pka, limfa sili, skrofuloderma, papulonekrotik sil va boshqa tiplari. Klinikasi: o'lchami o'rmon yong'og'i yoki undan kattaroq bo'lgan qizg'ish ko'kimtir rangli infiltrat yoki sekinlik bilan kattalashuvchi chuqur joylashgan zich eritema ko'rinishida namoyon bo'ladi. Tugunlar 2, 4, hatto 10tagacha bo'lib, teri va teri osti yog' qavatigacha chuqur o'tiradi va palpatsiyada og'riqli bo'ladi. Tugunlar simmetrik joylashib, tizza, son, dumba va qo'llarda kuzatiladi. Kam hollarda og'iz va burun shilliq qavati shikastlanadi. Tugunlar regressiyalanib, o'zidan so'ng halqasimon atrofiya va pigmentatsiya qoldiradi. Bu
quyida ko'rsatilgan rasmda aynan lokalizatsiyasi va shu lokalizatsiya hosil bo'layotgan tugunlar aks etib turibdi. Mana bazinning endurativ eritemasi. Endurativ eritemaning bunday shaklini birinchi bo'lib Getchinson tomonidan yoritilganligi uchun Getchinson shakli deb ham yuritiladi. Yaralar bitgandan so'ng cho'kkan, pigmentatsiyalangan chandiq hosil bo'ladi. Kasallik davolanmasa oylab va yillab davom etadi. Tugunlar limfangitlar bilan asoratlanadi, tomirlar bo'ylab radial joylashadi. Differential diagnostikasi. Birinchi o'rinda tugunli eritema bilan farqlash kerak. Bunda kuchli yallig'lanish belgilari kuzatilib, lihoratka, og'riqlar fonida boshlanadi va ko'pincha boldirning oldingi yuzasida uchraydi. Tez-tez retsidivlar, yemirilish va yaralanish xarakterli emas. Organizmda sil o'chog'i bo'lmaydi va perki reaksiyasi manfiy bo'ladi. Qiyin holatlarda spesifik davolash natijalariga asoslanib farqlanadi. Skrofulodermadan farqlash. Skrofulodermada tugunlar va yaralangan uchastkalar asosan yumshoq konsistensiyali bo'lib, yaralar qirg'og'i cho'ltoqsimon bo'ladi va oqmali yo'llar kuzatiladi. Gummoz sifilisda. Gummoz sifilisda subyektiv belgilar bo'lmaydi. O'ziga xos zichlashish, shikastlangan zonaning qo'ng'ir qizg'ish rangda bo'lishi va sifilisning boshqa belgilari mavjud bo'ladi. Davolash. Tuberkuliozni umumiy davolash prinsiplariga muvofiq ravishda silga qarshi preparatlar bilan olib boriladi. Ultrafiolet nurlari, geliyoterapiya buyuriladi. Oqsil, vitamin va yog'larga boy oqsillar tavsiya etiladi. Yaralar hosil bo'lganda rux jelatinali bog'lamlar ishlatiladi. Endi disseminatsiyalashgan teri sili. Buning lixinoid formasi, lixinoid tuberkulyoz va tilla qazuvchilar temiratkisi ham deyiladi. Kuchsizlangan, konstitutsional moyilligi bo'lgan va silning aktiv formalari bilan kasallangan bolalarda hamda sil yugurugining aktiv davolash vaqtida basillalar yemirilish mahsulotlarining tarqalishi natijasida rivojlanishi ham mumkin. Terida yoyilgan yoki guruhlangan follikulyar kichik, yassi yoki konussiman og'riqsiz papulyoz, papulopustulyoz yoki husnbuzarga o'xshash kulrang qizg'ish yoki ko'pincha normal teri rangidagi tugunchalar toshadi. Yuzasida kichik qipiqlar kuzatilishi mumkin. Uzviy joylashgan follikulyar tugunchalar sevariyali egzemani eslatishi mumkin. Toshmalar simmetrik xarakterga ega bo'lib, ko'pincha tananing yon qismlarida, dumba, yuz va og'iz qavatida uchrashi mumkin. Ular to'satdan yo'qoladi va bir necha vaqtdan so'ng yana paydo bo'ladi. Subyektiv belgilari bo'lmaydi. Ichki organlar silini davolagandan so'ng teridagi retsidivlar boshqa kuzatilmaydi. Tugallangan papulalar o'rnida biroz pigmentatsiya qoladi, kam hollarda u kichik nuqtali chandiqlar qoldiradi. Perki reaksiyasi musbat bo'ladi. Mana pastda quyida ko'rsatilgan rasmlarda miliar, ya'ni juda kichik tugunchalardan hosil bo'lgan teri sili. Okay, tilla qazuvchilar temiratkisi. Terining papula nekrotik tuberkulyoz. Bolalik va o'smirlik davrida boshlanib, oyoq qo'llarning yozuvchi yuzalarida, tanada va yuzda uchraydi. Asosiy morfolog elementi bo'lib, ko'plab zich qo'ng'ir binafsha rangli tugunchalar hosil bo'ladi. Tugunchalar hisoblanadi. Ularning markazida yiringli nekrotik po'stloqlar hosil bo'ladi. Keyinchalik tugunchalarning o'rnida kichik yuzali yaralar hosil bo'ladi. Ularning bitishidan binafsha tusli halqali shtamplangan chandiqlar qoladi. Bazı uçaklarının bitişi ve çandıklanışı 4-8 haftagacha devam etadi. Toshmalar xurush zaman paydo bo'ladi. Shuning uchun har xil bosqichda bo'lgan elementlarni topish mumkin. Kasallik asosan erta bahor va qishda qo'ziydi. Yozda esa qo'zimaydi. Bu kasallik limfa tugunlari sili, suyak sili, o'pka sili va induratif eritema bilan birga qo'shilib keladi. Tuberkulin sinamalari odatda musbat bo'ladi. Kasallikning 3 xil turi bor. Birinchi, aknit turi. Xuddi vulgar husnbuzarni eslatuvchi va maktab o'quvchilari pubertat yoshida uchrovchi pustulyoz shakli. Toshmalar yuzda, ko'krak terisi va qo'llarning yozuvchi yuzalarida simmetrik joylashib, o'zidan so'ng yaralanib chuqur chandiqlar qoldiradi. Ikkinchisi follikulyoz. O'smirlarda uchraydigan, tana va oyoqlarda joylashuvchi follikulalarning shikastlanishi bilan kechuvchi chuqur pustulyoz turi hisoblanadi. Üçüncüsü akne kahiktik korum.
krater suman yaralar va suv chechak suman sandiqlardan iborat bo'ladi. Bu shaklda tuberkulin sinamalari manfiy bo'ladi. Sababi immun reaktivlik past bo'ladi. Diagnostikasi: shtamplangan sandiqlar, toshmalar lokalizatsiyasi, tuberkulin sinamalari va gistologik tekshiruv natijalariga asoslanadi. Davolash: PASK, ftivazid, A va D vitaminlari, fitin, temir preparatlar tavsiya etiladi. Qarshi ko'rsatma bo'lmasa UFA terapiya buyuriladi. Oqibati nisbatan yaxshi. Hurmatli talabalar, video ma'ruzamiz o'z yakuniga yetdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.